Ramadan, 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 Ramadan. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz ko'ruvchilar, aziz binandalar. Bizlar mana keldik birga rais sohib bilan, ko'chani kattalari bilan. Bu oilani yog'idan kelib ko'rdik. Vaziyati xeyli xarob ekan, iqtisodi xarob ekan, ro'za ro'zg'or o'tkazmoq mushkul ekan. Bu moy muborak Ramazonga bizlar bir silsila sarviya keldik, aziz do'stlar. Bu oilani mana avval ahvolini tasvirga ko'rib o'tiribsizlar. Ulardan so'raymiz, bu moy Ramazonga qanday o'tadi ro'za ro'zg'ori. O'zi ham bitta mo'magan ekan, hech bir kasbi ko'yi yo'q ekan. Ulardan so'raymiz, momo, bu ro'za ro'zg'oringiz qanday o'tadi bu moy Ramazonga? Ro'za ro'zg'or bilan bir oqshom shomli, bir oqshom shom bilan ro'za og'zim bilan yolg'on gap nima kerak? Shamsi o'g'il bir inson totirsa yeyil turibdi, bo'lmasa yo'q. Mana buni otasi olondan ola bir jippa bug'doy, olondan oladi gadayladay tilov. Ro'zg'orga hissatam yo'q, bolam. To'g'ri gap, mana qiynalib ro'za tutib o'ltirma, mo'mayni yolg'on gap yo'q. Xo'p. Xudo mehribon, mo'ma. Bizlar mana payomlaringizni inshaalloh xayrixoh yetishtiramiz, ko'rib o'ltiribdi. Inshaalloh sadolaringizni eshitadi, har qaysi hamkorlik ko'mak qiladi, inshaalloh bizlar past olib kelamiz sizga. Echkili mana qora ko'zlar, ko'ylak kashta yig'lab yotibdi. Ertaga onasi mana aytdim, yig'lamay, Xudo oladi eshitsin dedim. Hamma olibdi-da, uch baja, beshta olibdi onasi. Xo'p, aziz do'stlar, ko'rasizlar, bu oilani mushkuloti xeyli saxtlik bilan o'tayotgan ro'za ro'zg'ori moy muborak Ramazonga bu mavzuda. Xeyli vaziyat xarob, hatto bir o'rpa puli yo'q ekanki davo olib yesa bu mavzuda. Bu hoji buvi mushkuloti ko'p ekan, aziz do'stlar, aziz xayrixoh yigitlar, faromush qilmang. O'g'illar tayladı, o'g'illar mandan battar o'g'illar. Mana hamsa o'g'lim berib o'ldirib, yeb o'ltirma, nima qilay, to'g'ri gap. Mana bu yerdan keladi, u yerdan keladi, buyoqdan keladi. O'zimiz yurolmayman. Aziz yigitlar, aziz javonlar, xayrixoh yigitlar, ko'rasizlar, bu mana ol ahvolni yog'idan kelib ko'rdik, iqtisodi xarob ekan, hatto bir davo olib yerday puli yo'q ekan kisasida. O'g'illar ayrilgan ekan, qulog'i og'ir eshitmay ekan, aziz do'stlar. O'zi mariz ekan. Bu hoji buvimizga hamkorlik ko'mak qiling, inshaalloh bizlar vasila bo'lamiz. Moy muborak Ramazonga o'zlari ham ro'za ekan. Aziz do'stlar, faromush qilmang, bizlar Safai Xo'jligu Boston safasini inshaalloh loyik ishtirok guzorlik qilib, shundoq g'ariblarga g'aribparvar bo'lib, inshaalloh vatando'st bo'lib, dilsevar bo'lib, inshaalloh shu vatando'stlarga, vatandoshlarga hamkorlik qiling, inshaalloh bizlar vasila bo'lamiz. O'g'illarim umringiz uzoq bo'lsin, bog'ingiz mahkam bo'lsin, rizqingiz butun bo'lsin, Alloh taolo yor bo'lsin, hech pilla xorlaydi.